Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan men Zamira. Bugun manti tayyorlaymiz. Juda ham oson va chiroyli chiqadi. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Buning uchun bizga 1,5 qoshiqchada tuz, 1 dona tuxum, 150 gram, ya'ni yarim stakan suv ketadi. Bularni hammasini yaxshilab aralashtiramiz. 350 gram, 400 gram un solib, qattiqqina qilib xamir qorib olamiz. Xamirimizni yaxshilab stolda mushlab olamiz va tindirgani paketga solib olib qo'yamiz. Xamirimiz tinguncha qiymalarimizni tayyorlab olamiz. 450 gram piyozga 400 gram go'sht soldim va har xil priparavalar, tuz va yog' yarim stakan ketadi. Yaxshilab bularni aralashtiramiz. Mana qiymamiz tayyor. Endi xamirimizni mayda zuvalachalarga bo'lib olamiz. Zuvalachalarimiz 20-25 gramcha. Va zuvalalarimizni yoyishni boshlaymiz. Yoyib bo'lgan xamirimizni o'rtasiga nachinkamizni solamiz. Nachinkani solib, chiroyli qilib, mantilar chugib olamiz. Gullik juda ham chiroyli chiqadi. Mantilarni manti qasqonda 40 minut pishirib olamiz. Mana mantilar tayyor bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Xayr, sog' bo'linglar.